Assalomu alaykum azizlar. Bugun sizlar bilan tors infeksiyasi homilador ayollar uchun xavflimi? Ko'rikdan o'tish davri haqida gaplashib o'tamiz. Homiladorlikni rejalashtirish har bir ayolga juda ko'p muammolarni olib keladi. Bu homiladorlikning boshlanishi va farzand ko'rish uchun chuqur tayyorgarlikdir. Organizmingizga, vujudingizda rivojlanayotgan farzandingizga va shifokoringizga ishoning. Va albatta kelajakdagi farzandingizning sog'lig'i ko'proq sizga bog'liqdir. Siz ko'plab xavf-xatarlardan osongina qochishingiz mumkin. Ya'ni issiqlikdan, sovuqdan, spirtli ichimliklardan, sigaretning tutunidan. Shunday emasmi? Ammo tahdid ko'zga ko'rinmas holda bo'lsa-chi? Tors infeksiya nima? Tors abbreviaturasi homila uchun eng xavfli infeksiyaning birinchi harflaridan paydo bo'lgan. Ya'ni T toksoplazmozis. Toksoplazmoz yuqishi odatda mushuklardan, ya'ni iflositlari bilan aloqa qilganda, ifloslangan suv orqali, shaxsiy gigiyena qoidalariga rioya qilmaslikda va oziq-ovqat uchun yarim xom go'shtdan foydalanishda sodir bo'ladi. Toksoplazmoz alomatlarsiz kechishi va homiladorlikni erta davrlarda to'xtatishi mumkin. Ozir, boshqa infeksiyalar, gepatit B, sifilis, xlamidioz, turli viruslar va bakteriyalar keltirib chiqaradigan boshqa infeksiyalar. Bu infeksiyalar alomatlarsiz bo'lishi mumkin, ammo ular homila uchun jiddiy xavf tug'diradi. Masalan, homilador ayolda xlamidial infeksiya bo'lganda, chaqaloq muddatidan oldin tug'ilishi mumkin. R, rubella, ya'ni qizilcha. Virusli kasallik bo'lib, u ko'pincha sog'lom odamga bemorning aksa urishi va yo'tal orqali yuqadi. Agar homilador ayol qizilcha bilan kasallangan bo'lsa, bu infeksiya homila uchun jiddiy zarar yetkazishi mumkin. Shuning uchun homiladorlikni rejalashtirganda qizilchaga qarshi immunitet mavjudligini tahlil qilishingiz kerak. S, sitomegalovirus infeksiyasi. Sitomegalovirus bilan kasallangan odamlarning aksariyati hatto uni sezmasdan ham infeksiyani boshdan kechiradi. Ushbu infeksiya homiladorlik paytida ayniqsa muhim ahamiyat kasb etadi. Bu homiladorlikning to'xtalishi va chaqaloqning muddatdan oldin tug'ilishi sabablaridan biri. Shuningdek, miya, o'pka, jigar va ko'z rivojlanishining jiddiy nuqsonlariga olib keladi. Sitomegalovirus qon orqali, emizish orqali va jinsiy yo'l bilan yuqishi mumkin. Oxirgisi bu gerpes. Kasallikning qo'zg'atuvchisi birinchi va ikkinchi turdagi oddiy gerpes virusidir. Virusning ikkinchi turi jinsiy yo'l bilan yuqadi. Virus yuqqandan so'ng insonning organizmida butun umrga qoladi. Tors infeksiyasining belgilari. Tors infeksiyasining alomatlari juda noaniq va o'ziga xos bo'lishi mumkin. Shuning uchun tanadagi kasallikning borishini aniqlash uchun siz tors uchun tahlil o'tkazishingiz kerak. Homilaga qanchalik tez yuqsa, kasallik yanada murakkablashadi. Agar homiladorlikning dastlabki bosqichlarida platsenta orqali qizilcha infeksiyasi bo'lsa, unda homilaning jiddiy anomaliyalari, homilaning rivojlanmay qolishi, kechikishi va erta tug'ilishi bo'lishi mumkin. Agar homila birinchi trimestrda infeksiyalangan bo'lsa, u holda miya kichik hajmli, yurak kasalligi, oyoq-qo'llar rivojlanishida anomaliyalar bo'lishi mumkin. Ikkinchi yoki uchinchi trimestrda infeksiyalanganida ko'z organlarining jiddiy patologiyalari, taloq va jigarning kattalashishi. Bola tug'ilgandan keyin infeksiyaning namoyon bo'lishi faqat ma'lum vaqtdan keyin paydo bo'lishi mumkin. Bu vaqt davomida patogen tanada yashiringan bo'lishi mumkin. Bunday kasallarga katarakta, konyuktivit, pielonefrit, qandli diabet kiradi. Agar infeksiya erta bosqichlarda yuzaga kelgan bo'lsa, unda bunday homiladorlikni to'xtatish tavsiya etiladi. Erta bosqichda gerpes bilan infeksiyalangan bo'lsa, homiladorlik yoki homilaning jiddiy buzilishi kuzatiladi. Masalan, gidrosefaliya, yurak nuqsonlari, ovqat hazm qilish tizimining buzilishi. Homiladorlikning 2-chi va 3-chi oyligida infeksiyalanganida homila jigar, taloq va buyraklariga zarar yetkazilishi mumkin. Agar bola homiladorlikning 32-chi haftaligidan keyin yoki tug'ish paytida infeksiyalangan bo'lsa, unda neonatal gerpes kuzatiladi. Bu juda murakkab kechadi. Ko'plab asoratlarga olib keladi va ko'pincha o'limga olib keladi. Sitomegalovirus infeksiyasi homiladorlik paytida ayolning organizmiga dastlabki tushishi bo'lsa, bola tug'ish va tug'ish bilan bog'liq jiddiy muammolarni keltirib chiqaradi. Homilaning yurak, buyrak, o'pka va qoniga xavfli zarar yetkazishi mumkin. Homilada tug'ma sitomegalovirus infeksiyasi bilan o'limga olib kelishi mumkin. Agar onaning homiladorlikdan oldin sitomegalovirus infeksiyasi bo'lsa, unda ko'pincha bu homila holatiga ta'sir etmaydi. Ayolga hayvonlardan va yetarlicha yaxshi pishirilmagan go'sht iste'mol qilganda toksoplazma yuqishi mumkin. Bunday holda homiladorlik uzilishlari bilan yakunlanishi mumkin yoki infeksiya homilada ko'plab patologiyalarni keltirib chiqaradi. Erta homiladorlik davrida ayollarda infeksiyani yaxshiroq va barvaqt aniqlash uchun skrining tekshiruvi o'tkaziladi.
Ya'ni birinchi bu homiladorlikni rejalashtirishda ro'yxatdan o'tkazish 15-chi haftagacha bo'lgan davrda, 24-26-chi haftada, 34-36-chi haftada ekodan oldin. Torch infeksiyasi uchun laboratoriya tekshiruvi vaziyatni aniqlab beradi. Torch infeksiyalarining muhim xususiyati shundaki, hech qanday alomatlar bo'lmasligi yoki ularni sezilmas bo'lishi mumkin. Shuning uchun faqat klinik ko'rinishlarga, ya'ni toshma toshishi, haroratning ko'tarilishi va hokazo asoslanib tashxislash ko'pincha qiyinchiliklarga olib keladi. Torch infeksiyasini aniqlashning eng aniq usuli laboratoriya tashxis bo'lib, u qonda immunoglobullarning mavjudligini o'rganishga qaratilgan. Tahlillarga tayyorgarlik. Qon ochqoringa topshiriladi. Tahlillardan 3 hafta oldin antibiotiklar va antivirus preparatlardan foydalanmaslik kerak. Tadqiqot natijalarini olganingizdan so'ng shifokoringiz bilan maslahatlashing. Bugungi ma'lumotlarimiz sizga foydali bo'ldi degan umiddamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Qalb sasaklashni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.